Bir necha kun avval tarqalishni boshlagan virus katta tezlikda hayvonlarni kasallantiryapti. Ular juda jahldor odamlar va hayvonlarga tashlanishmoqda. Kasallangan jonivorlarning xos belgilari: qip-qizil teri, yonadigan qizil ko'zlar. Agar shu belgilarga ega hayvonlarni ko'rganingizda, ularga yaqinlashmang. Xavfsiz joyga boring va 699 raqamiga qo'ng'iroq qiling. O'zingizni asrang. Bir daqiqa, do'stlar, sizlarga video avvalida zo'r bir kanalni tavsiya qilib o'tishim kerak. Principal Place, do'stlar, bu kanalda Minecraft haqidagi juda ham qiziqarli videolar chiqadi, shuning uchun ham o'tib obuna bo'linglar. Ссылка описание da va tepadagi yozuvni bosib o'tishingiz mumkin. Mendan salom ayting. Ha, sizlarga YouTube'dagi eng yaxshi reklama kerak bo'lsa, Telegram botimga murojaat qilinglar. Aha, hammasi tushunarli. Zombi odamlarni tushunish mumkin, mutantlarni tushunish, parazitlarni tushunish mumkin. Endi esa zombi hayvonlar. Ajoyib. Barcha obunachilar, salom, qolaversa, mening ismim Derman va men Minecraft youtuberman. Ha, do'stlar, eshitdingizmi? Zombi hayvonlar, bunaqasini qayerda eshitgansiz umuman, bo'lishi mumkin emas. Shunisi yetmay turgandi. Lekin menimcha bular yana har doimgidek qanaqadir bo'lmag'ur narsalarni gapirishyapti. Ha, do'stlar, hamma odamlar aylanib anaviroq aytgancha, agar zombi hayvonlar paydo bo'lsa, qo'shnim ham zombiga aylanib qolarmikin? Qiziq, qiziq, qiziq. Lekin hamma narsa o'z navbati bilan bo'lyapti. O'ylaymanki, yana har doimdagi vahima ko'tarishyapti, xuddiki o Rex, Rexni ovqatlantirishim kerak, do'stlar. Rex bizni ana shu ko'chada yuradigan itimiz. Uni hammamiz butun dom bilan boqamiz. Xo'sh, uni tuxumli konserva bilan mehmon qilaman, chunki boshqa narsa qolmabdi. Chunki pul bilan muammolar bor, o'zingiz bilasiz. Xo'sh. Rex, ё-моё, Rex, meni tanimay qoldingmi? Eh, Rex. Rex, o'zingni bos. Axir bu men Derkman axir. Mayli, senga tuxumli konserva olib keldim. O'ylaymanki, o'zing ochib ola olasan. Agar ochib ola olmasang ham, baribir biz Minecraftdamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Omad, Rex. Bo'ldi. Rex negadir bugun judayam agressiv, ha. Ha, lekin menda esa ovqat qolmagan. Agar ovqat kam bo'lsa, men ham Rexdek agressiv bo'lib qolishim mumkin. Shuning uchun ham ovqatga borib kelish kerak. Mayli. Radioni esa bu yerdan olib tashlayman. Aks holda kuni bilan g'alati yangiliklarni qo'yishni boshlashadi. Xo'sh. Tepaga tashlab qo'yaman, bo'ldi. Agar lekin hammasi rost bo'lsa-chi, do'stlar. Agar hammasi rost bo'lsa, menda beysbol tayoqchasi bor va yana bir nechta instrumentlar. Lekin agar rostdan ham hammasi rost bo'ladigan bo'lsa, bu judayam yomon. Chunki zombi hayvonlar haqida men birinchi marta eshitishim va ularni hattoki qanaqa bo'lishini tasavvur ham qila olmayman, chunki bunaqa narsa haqida birinchi marta eshitishim. Eh. Xo'sh, baribir ham ovqatga borishga to'g'ri keladi, do'stlar, chunki kech bo'lib qolyapti. Shuning uchun pulni olib oldim. Hozir ovqatga borib kelamiz, do'stlar. Yaxshi, do'kon bu yerdan unchalik ham uzoqda joylashmagan. Mana shu yerdan ko'chadan o'tsam bo'lgan. Ha, do'stlar, hammasi yaxshi. Birorta zombi hayvonni ko'rmayapman. Zombi itlar, zombi mushuklar, bilmadim, yana zombi qo'ylar. Yana nima ham bo'lishi mumkin. Xo'sh, temir yo'l har doimgidek bo'm-bo'sh. Umid qilamanki, do'konda men yoqtiradigan konservalardan bor. Ha, hamma yo'q o'z joyida, do'stlar, bilasizlarmi? Televizordan, radiodan har doimgidek vahima ko'tarishni yoqtirishadi. Xo'sh, bu yer jin ursin, yopiq ekan. Axir bu yerda sevimli konservalarni sotishadi. Ochlikdan hattoki so'zlarni ham to'g'ri ayta olmay qolyapman. Jin ursin, mayli, ertaga qaytib kelaman-ku, hali mendan ko'radi sotuvchi. Nimaga yopib qo'yganini so'rab surishtirish kerak. Mayli, bugunchalik non, olma va tort yeb qo'ya qolaman. Ertaga esa yaxshilab bozorlik qilib kelaman. Nima ham qilardim? Afsus, mana shunaqangi vaqtlarda yashayapmiz. Do'konlar yopiq bo'ladi ertalabdan. Ah, o, ajoyib, ajoyib. Uylarimizga bir qaranglar. Minecraft baglaringni bir ham yoqtiramanki. Xo'sh. Meni uyim shu yerda yoki bag orqali uyim ham yo'qolib qolsa, hayron qolmagan bo'lardim. Yaxshi, do'stlar. Hozir biror nima tayyorlashga harakat qilib qo'yaman yoki shunchaki non yeb qo'ya qolaman. Ha. Menda boshqa variant ham yo'q. Kartoshka bor ekan, kartoshka pishirish mumkin, lekin erinyapman. Ah, mayli, o'ylab ko'raman. Eshikni yopib olish kerak. Iltimos, kim bo'lsa ham yordam bersin. Meni hozir g'ajib tashlashadi. Nima? Nima bo'ldi? Yarim kechasi ham bularning dastidan tinchlik yo'q, a. Yana bomjlar eshik ostida. Xo'sh. Soat 2 bo'libdi. Ajoyib. Bu nima bo'ldi? Ё-моё, tush ko'ryapmanmi? Yoki Yordam ber, yoki bu politsiya chaqir. Mana bular meni hozir yeb Qo'y. qo'yishadi. Oyog'imni Qo'y. tishlab olishdi haliyam. Sizga nima bo'ldi? Qochib ketgan bo'lardi. Nima? Oyog'ini tishlab olishibdi menimcha. Zombi hayvonlar. Bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Menimcha bu shunchaki vahima uchun bo'lmagan. Iltimos, politsiya chaqir. Hozir. Chin ursin, necha edi, necha edi? 611. Xo'sh, 611. Jin ursin. Ko'tarib qolsanglarchi, hozir qo'ng'iroq qilyapman, ko'tarib qolishsa kerak. Jin ursin, bo'la qolinglar. Voy, yo'q, ko'tarishmadi. Mayli, hozir qaytib qo'ng'iroq qilib ko'raman. Jin ursin. Ko'taringlar, ko'taringlar. Yo'q, bu yerda hozir odamni o'ldirib qo'yishadi. Ah, ko'tarishmayapti. La'natlar. Ko'tarib qol, ko'tarib. Yo'q, yo'q, jin ursin. Qo'y, qo'y. Yo'q, yo'q, uni g'ajib tashlashyapti. Voy, janob, jin ursin. Yordam bera olmayman. Sudrab ketishyapti. Do'stlar, do'stlar. Menimcha bu hech qanaqangi vahima ko'tarish emas. Ularni ko'zlari yonib turibdi, terilari qizil va rostdan ham zombi hayvonlar, zombi apokalipsisiga o'xshaydi. Ha, nima deb ta'riflashni ham bilmayapman. Hech qanaqangi gap kelmayapti og'zimga. Ha, do'stlar, ah, jin ursin, mayli, bular ketguncha ertalabgacha kutib turaman, keyin esa bilmadim, yaxshisi ertaga amakimnikiga otlanaman. O'sha yerda biror nima qilib ko'ramiz, chunki amakim bugun xo'sh. Jin ursin, hozir soat 2:30 bo'lyapti. Ertaga ertalabdan hamma narsani yig'ishtirib olaman. Hozir esa, do'stlar, dam olish kerak. Ha, shunda amakimnikiga otlanaman. U garajda bo'lishi kerak. Ha, chunki u yerni ta'mirlayotgan edi va o'ylaymanki, o'sha yerda bo'ladi. Chiroqni yoqmasam juda ham qo'rqinchli. Mayli, do'stlar, menga omad tilanglar. Yaxshisi, xayrli tun tilanglar. Ertaga bir gap bo'lar. Ketishibdimikin? Alo, televizorda aytilgan raqam bo'yicha tushdimmi? Ha, to'g'ri tushdingiz. Nima xizmat? Ko'chada qanaqadir sizlar tasvirlagan hayvon turibdi. Baqiryapti. Ha, tushunarli. Qizim uxlay olmayapti. Biron nima qilinglar. Juda ham qo'rqyapmiz. Bir necha daqiqada odamlarimiz yetib borishadi. Mana joyga o'tib olinglar. Xo'p, rahmat, kutaman. Xayrli tong, do'stlar. Tong otdi, bilib turganingizdek, va hozir yo'lga chiqishni ayni vaqti. Chunki hozirgina yonimdan juda ham ko'p kuchuklar o'tib ketishdi. Ular kimdir quvishayotgan edi, kimni quvishayotganini ko'rmay qoldim, lekin hech qisi yo'q, do'stlar. Hozir ular chalg'igan vaqtida qochib ketishi mumkin. Birinchi navbatda menga nima kerak bo'ladi? O'ylashimcha, ha, beysbol tayoqchasi juda ham yaxshi qurol. U bilan itlarni yoki qolganlarni urishim mumkin. Xo'sh, yana bu yerda ozgina pul bor va mana bu kiyimlarni kiyib olishim mumkin, chunki ular 100% tishlashadi. Xuddiki kechagi tunda kimidi, bomjmidi yoki o'zimizda birorta odammi, bilmadim. Xullas, menimcha bomj edi. U xuddi uni tishlab olganda tishlab olmasligi uchun, lekin bu kiyim yo'q, unchalik ham qulay emas, do'stlar. Xo'sh, yaxshisi oddiygina ishton va ustimga mana shuni kiyib olganim ma'qulroq. Ha, bo'ldi, xuddi shunday yuraman. Afsuski, oyoq kiyim yo'q, bosh kiyim-ku ha bor, lekin bu juda ham qo'pol kiyim va uni kiyib yurish noqulay. Shu sababdan ham xuddi shunday bo'laman va mana kepkani kiyib olaman. Yaxshi. Xo'sh, bu yerda yana boshqa hech narsa yo'q. Bo'ldi, ketsam ham bo'ladi. Lekin bilasizlarmi, kelinglar, yaxshisi olib olaman hammasini, chunki kim biladi, kerak bo'lib qolishi mumkin xo'jalikda va bu yerda instrumentlarni ham olib ketaman. Balki amakimga kerak bo'lib qolar. Montirovka bo'ldi, do'stlar, hammasi o'z joyida. Beysbol tayoqchasi 6 ta, bunda esa ha, gaz kaliti yaxshiroq. Gaz kaliti bilan yuramiz, do'stlar. Buni yopish kerak va o'ylashimcha endi bu yerdan ketsam ham bo'ladi. Xo'sh, ovqat albatta juda ham kam. 2 dona Fanta, kartoshka, olma va tort. Tortni bugunchalik yeb qo'yamiz, chunki tort uzoqqa bormaydi agar muzlatgichda bo'lmasa. Shuning uchun ham bo'ldi, eshikni ochaman va ochila qol. Eh, qadrdon uyimdan ketishimga to'g'ri keladi, do'stlar. Qiziq, qo'shnilar nima qilyapti ekan, lekin yo'q, menga ortiqcha muammo kerak, shuning uchun hoziroq bu yerdan qochamiz, do'stlar. Xo'sh, zombitlar shu yaqin orada yurgan edi. Ulardan boshqa hech kimni ko'rganim yo'q hozircha, ya'ni zombi hayvonlardan faqatgina zombitlarni ko'rdim. Xo'sh, do'stlar, yaxshi. Umid qilamanki, jin ursin, zombi ot. Yo'q, menimcha zombiga o'xshamayapti. Ё-моё, jin ursin. Ah, zombi tovuq. Fu. Menga hozirgina zombi tovuq hujum qildi. Zombitlar sekin meni ko'rmayapti. Ё-моё, zombi tovuq. Jin ursin buni. Bu kichkina yana bittasi kelyapti. Bular kichkinagina va juda ham xavfli. Ah, hech bo'lmasa mana bu ot zombi emas ekan. Aks holda agar meni tutib olsa juda ham yomon bo'lardi. Mana zombi it. Ha, bu yerdan qanday o'tsam ekan? Xo'sh, narsani u yerdan aylanib o'tish variant emas. Shuning uchun hoziroq mana shu yerdan yerni biroz kavlab olaman va Shu yerdan o'tib ketaman, do'stlar. Aks holda bu yerda qolib ketsam, judayam yomon bo'ladi. Zombilarga yem bo'lish niyatim yo'q. Ayniqsa zombi hayvonlarga. Aj, nursam. Yaxshi. Ochib qo'yaman va bilasizlarmi, bu yerni yopib ketmaymiz, chunki har ehtimolga qarshi mana bunday qilib qo'yamiz. Balki shu yerdan qochishimizga to'g'ri kelar. Kel, yana bitta o't. Okey, onasi bo'lsa kerak yoki dadasi, kim biladi. O'shana yerda zombi hayvonlar tiqilib yotibdi. O, bu yerda it. Do'stlar, menga it bo'lib bermadi. Oh, hozir anani yeb tashlasa kerak, mayli. Tomosha qilish niyatim yo'q va politsiya uchastkasiga bo'ldi, do'stlar. Ana yerda mashina turibdi. Menimcha, politsiya mashinasi. Ha. Hoy, bu yerda kimdir bormi? O'rtoq politsiyachilar. Ё-моё, bo'm-bo'sh. Bu yer umuman bo'sh. Hattoki mebel ham yo'q. Hoy, hech kim yo'q. Nima bo'ladi, tashlab ketishganmi? Tushunmadim. Tushunursin. Bu yer ham bo'sh. Xo'sh. Bu yer esa, o, bu yerda javonlar. Menimcha, bularning ichida qurol bo'lsa kerak, ha? Tushunursin. Mayli, albatta, bu yerda hech kim yo'q ekan, shuning uchun ham titiklab ko'raman. Ha, do'stlar, Makarov. Yaxshi. Bu yerda esa X-tak patron. Ajoyib, do'stlar, yaxshi. Endi bizda og'irroq himoya vositasi bor. Albatta, avtomat emas, do'stlar, lekin masofadan juda ham yaxshi ishlaydi. Menimcha, bu yerda umuman qurollar yo'qligini sababi shundaki, politsiyachilar ham qurollar ham yo'q. Chunki do'stlar, xo'sh, bu yer ham bo'm-bo'sh ekan. Ha, tushunarsan, mayli. Bu yerga unda kerak narsalarni tashlab ketaman. Bilasizlarmi? Menimcha, ular zombi hayvonlardan shaharni tozalashga ketishgan va tunnel yonida mashina turganiga qaraganda yo'l yopilgan, ya'ni shaharga kirish ham, chiqish ham yo'q. Shuning uchun ham nima qilishni o'ylab ko'rish kerak, chunki ana o'sha tarafda tunnel bor va bu yerdan hozir baribir o'tib bo'lmaydi. Ana kelyapti, qani, narsa tega qolsin. Tegdi, yaxshi. Unchalik ham so'qir emasman, mo'ljalga ola olaman. Xo'sh, do'stlar, hozircha hech kimni ko'rmayapman, ya'ni zombilarni ham, odamlarni. O, buni qaranglar, uch kishilashib sekin, do'stlar, hattoki kichkinasiga o'q sarflamayman. Bularning kichkinalari ham bor. O, ё-моё, sekin, sekin, do'stlar, yani kichkinagina, ha, kuchukcha mana. Buni o'ldirish niyatim yo'q, lekin, do'stlar, afsuski, boshqa ilojim yo'q. Aks holda meni qachib tashlab, lekin yaxshiyamki kiyim bor menda va bilasizlarmi, ovqat yeyishni unchalik ham xohlamayman, chunki hamma yoq qon va o'zimni negadir ishtaham yo'q. Mayli, do'stlar, hozir garajlarni yoniga borishimiz kerak, chunki o'sha yerda, eng oxirgi garajda amakim ishlaydilar va bugun o'sha yerda ta'mirlash ishlarini o'tkazmoqchi edilar. Shuning uchun ham shu yerda bo'lsalar kerak. Xo'sh, do'stlar, Nursin, bu yerda zombilar yo'q. Ha, yaxshi. Ulgursam bo'lgan, do'stlar, ulgursam bo'lgani. Xo'sh, yaxshi. Amaki, amaki, men Redder keldim. Eshikni oching. Amaki, shu yerdamisiz? Ha, hozir. Hozir kalitlarni topib olay. Bo'ldi, kira qol. Amaki, assalomu alaykum. Va alaykum. Nima bo'ldi? O, pichoq olib boribsizmi? Ha, Yaxshiyamki garajda ekansiz. Men ham shu yerda siz deb o'ylagandim. O'zi nima bo'ldi? Hamma yoqda qiy-chuv, to'polon. Ah, xullas, zombi hayvonlar apokalipsisi boshlandi. Nima? Nima? Ha, men ham hayron qoldim, lekin meni qo'shnimnimi, bilmadim, qanaqadir yigitni tunda g'ajib tashlashdi zombitlar. Xo'sh, Va men ham hozir zombi tovuqlarni, zombitlarni o'ldirib kelyapman va sizga tortib olib keldim. Yaxshi. Keyinchi? Keyin bo'ldi, xullas, boshqa hech kimni ko'rmadim. Politsiyaxonaga kirib chiqqandim, lekin u yerda ham hech kim yo'q va u yerdan to'pponchani olib keldim. Yaxshi, mengacha? Afsuski, sizga topa olmadim, lekin o'ylaymanki, topishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, siz nima qilyapsiz? Rejangiz bormi? Biror nima qilishimiz kerak axir, bu yerda qola olmaymiz. Balki biror yerga ketarmiz, ha, uyingizga chiqib olarmiz. Ha, men tepa qavatda yashayman. Menimcha, chiqishimiz mumkin, lekin ko'chada zombilar yo'qmi? Yo'q, ko'chada zombilar yo'q. Men hammasini otib tashladim. Ya'ni yo'limda uchraganlarni, bu yerda bormi, yo'qmi, bilmadim. Biror nima o'ylab topamiz, axir senda o'qotar qurol bor, menda esa pichoq. Aha. Tepaga chiqib olsak, u yerda xavfsizroq bo'ladi. Menimcha, garajda ham unchalik yomon emas. Aha. Lekin nima qilishni bilmay qoldim, juda ham qo'rqib ketdim. Ha, men ham hayron qoldim nima bo'lyapti deb. Zombi hayvonlar. Eshityapsizmi? Mashinami? Menimcha, ha. Rostdan ham yonimizga to'xtayapti shekilli. Aha, kim bo'lishi mumkin? Bilmasam. Mashinadan tushdi. Стоп. Стоп, Junursan.